أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم محترم برادرلر. Bugun sizlarning e'tiboringizga payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning bir muborak hadislarini havola qilamiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Albatta Alloh subhanahu va taolo, ey odam bolasi, mening ibodatimga forig' bo'l. Qalbingni boylikka to'ldiraman va faqirligingni ketkazaman. Aks holda qo'lingni ish bilan mashg'ul qilib qo'yaman va faqirligingni ketkazmayman." dedi. İmam Ahmad, Tirmizi, İbn Majah, Hakim va boshqalar rivoyat qilgan. Aziz birodarlar, ibodatda bardavom bo'lib, Allohdan so'raymiz. Alloh taolo duolarni qabul qiluvchi zotdir. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.